Yana bir bor assalomu alaykum aziz hamkorlarim, kuzatuvchilar, Sax kompaniyasini sevimli hamkorlari. Sizlar bilan bugun yana onlayn gaplashib turganimdan juda ham xursandman. Boringlarga shukur. Bugungi temamiz ham motivatsiya, ham ozgina badla bo'yicha ham bo'ladi. Ko'pchilik so'raydi, nimadan boshlash kerak, nimadan qilish kerak deb. Avvalambor Ersax kompaniyasida любой biznesda, hamma biznesda ham birinchi bo'lib o'zingizga ishonch bo'lish kerak. Kompaniyaga ishonch bo'lish kerak, nastavnikingizga ishonch bo'lish kerak, mahsulotga ishonch bo'lish kerak, marketingga ishonch bo'lish kerak va niyatni to'g'ri qo'yish kerak. Niyat birinchi bo'lib o'sha niyatni to'g'ri qo'yib olsangiz, chunki har bitta ishni boshlashimizdan oldin niyat qilamiz. Niyat, misol uchun misol qilib aytadigan bo'lsa, namoz o'qishdan oldin ham siz niyat qilasiz. Agar niyatingiz noto'g'ri bo'lsa, niyatingizga qarab namozingiz qabul bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun har bitta ishni boshlaganda niyatni to'g'ri qo'yib olishimiz kerak. Hamma har xil niyat bilan kirib keladi bu biznesga. Misol uchun kimdir sog'lig'i uchun kirib keladi. Shu kompaniyani mahsulotlaridan sog'lig'imni tiklarmikinman, oilamni sog'lig'i, o'zimni sog'lig'im, yaqinlarimni sog'lig'i uchun shu kompaniya mahsulotlari yordam berarmikin deb sog'lig'i uchun kirib keladi. Va kimdir shu kompaniyani mahsulotlari ekologiki toza bo'lgani uchun o'sha yana misol uchun batlarimiz ham inson sog'liqlariga foyda keltiradi, moshi sredstvalarimiz ham inson sog'liqlariga foyda keltiradi. Hamma mahsulotimiz, hattoki kosmetika, yuz parvarish, soch parvarish hammasi insonga tabiiylikka beradi. Bizani aytaman, bizani kosmetikalarimiz, ayniqsa ayollarimiz, man juda qarshiman. Misol uchun qovoq oldirishadi hozirgi kunda, labni qo'yishadi, misol uchunda yuzida qatlarnidir o'zgartirishga harakat qilishadi. Man shu narsaga qarshiman, lekin bu narsalarni tabiiy yo'l bilan siz yoshligingizni, chiroyingizni saqlab qolish uslublari bor. Buni siz Ersax kompaniyasida topa olasiz. Ya'ni sizni o'sha yoshligingizni saqlab qoluvchi bizda kremlarimiz bor. Ko'z atrofi kremlarimiz nafaqat ko'z atrofidagi ajinlarni, qovoq ishlarini, balki ko'z zrenyasini yaxshi qilib beryapti hozirgi kunda. Вот kremlarimiz botoks degani ko'pchilik ayollar biladi, bir xili bilmasligi mumkin. Ayollarda ajin tushganida o'sha ajiniga ukol qilishadi. Ukol qilib o'sha ajinini qotirib qo'yadi. Hattoki bir xili bor botoks qilgandan keyin mimikski bundoq qoshini ham ko'tara olmaydi, bundoq qilib qoshini ham ko'tara olmaydi. Chunki qotirib qo'yadi. Qotirib qo'yadi. Mimikala qila olmaydi botoks deganda, lekin bizani kompaniyamizani mahsulotlari botoks effektini beradi. Ya'ni o'sha chuqur ajinlarni ham hozirgi kunda ketkazyapti, yuzdagi dog'larni ketkazyapti. Даже o'sha ugridan ko'p ayollarda ugridan qolib ketgan shiramlarni ham ketkazib beryapti. Shuning uchun men aytaman, bizani Ersax kompaniyasini mundoq katalogi ochib qarasangiz, men hamma mahsulotni sevaman. Hammasi kerakli mahsulot. Mundoq qaraganda yangi novichok kelganda siz unga chegaralanmaydi mahsulot anaqa qilishda. Hamma narsani erinmasdan, yangi hamkoringizga erinmasdan katalogga obzor qilib chiqing. Katalogga. Misol uchun mana mana bu katalog bo'lsa, birinchi betdan mana temizlik, genel temizligi, ya'ni generalni uy tozalash uchun vosita, uylaringizni, xomumlaringizni hammasini juda zo'r tozalab beradi. И mana mana bu ham penka sifat, ya'ni kremообразный, ko'pirib o'sha vanna, oshxona, hamma tvердый поверхностьlarni hammasini zo'r tozalab beradi. Hammasini bitta-bittalab obzor qilib berib chiqsangiz, tualet vanna tozalaydiganimizni, porошокларimizni bitta-bitta obzor qilib chiqqaningizda, ularni shunaqa preподнести qilib berganingizda, insonlarga shunaqa har bittasini o'zini xususiyatini, qanaqa shikarniligini tushuntirib bersangiz, man o'ylaymanki klientga puli ham qiziq bo'lmaydi, chunki bu odam уже bu mahsulotni уже xayolan sotib bo'ldi. Chunki u shunchalik mahsulotni sizni sevgingiz bilan siz unga yetkazib bersangiz, sizni sevgingiz unga o'tadida, u inson ham tezroq shu mahsulotni
ofisi keladi. Ayniqsa mana men idish tovayotgan gelimizni juda yaxshi ko'raman, juda ham yaxshi ko'raman. Sovuq suvda ham, iliq suvda ham ko'pirib, bir pasta chayiladi. Bir pasta chayiladi, idishlaringizda qolib ketmaydi. Ancha jirlarimiz, asvejitellarimiz, mana o'zim ofisda ham, uyda ham, hamma joyda asvejitellarimizdan foydalanaman. Shampunlarimiz, kecha aytib o'tganimdek, professional darajada shampunlarimiz zo'r. Ayniqsa ro'moldagi ayollarning sochi tez buziladi, chunki pastayani ro'molda yurgandan keyin, havo olmagandan keyin sochi tez yog'lanadi, qazg'oq bo'ladi. Deb shunda ayollarga yaxshi shampun kerak. Hamma shampunlarimiz men yaxshi ko'raman. Hammasini. Propolisli shampunimizdan ham o'sha 99% ritxa daraxtining yong'oqchalari qo'shilgan shampunlarimizdan ham organa yog'li shampunlarimiz, bio shampunlarimiz, ramashkali, kashtanli, aloeli, greypfrutli shampunlarimizni turi ko'p. Chunki ayollarning ham sochini turi har xil. Kimnikidir yog'li sochi, kimnikidir quruq sochi, kimnikidir sinuvchan, mana shunaqada har bitta shampun o'ziga yarasha sochin har bitta shampunni qaysidir vitamini bizga kerak shampunlarimizni almashtirib ishlatsak bo'ladi. Mana hozir yana podarkaga shampun qo'yilibdi. Penkamizni juda yaxshi ko'raman mana penkamizni. Yuz uchun, qo'l uchun penkamiz juda ham sevaman. Geldilar dushalarimiz, vabshe gapirmasa ham bo'ladi. Bir-biridan zo'r geldilar dushalarimiz. Hidlari zo'r, badanlarni yumshoq qiladi. Butun o'sha tozalab, ya'ni terizda qolib ketmaydi paraben, ana bunda paraben yo'q deb mana boshqa sovunlarda, boshqa geldilar dushalarda qolib ketadi. Ada terizda bunda qolmaydi, tez chayiladi. Hamda hidiyam priyatniy. Keldilar dushalarimiz bir-biridan chiroyli mana organa yog'li keldilar dushamiz, ziravoyli, qarag'ay ekstraktli, sirenli keldilar dushamiz, hidlari vabshe zo'r, o'zi ham zo'r. Ramashkali keldilar dushalarimiz. Hamma yil jitqi mo'ylalarimiz bor. Mana tanizirushi gelimiz bor. Tanizirushi gelimizni ko'pchilik bilmaydi, lekin bilsanglar, bu tanizirushi gelimiz bizani terimizni cho'milgan yerda shunaqangi silliq qilib qo'yadi. Shunaqangi tanizirovat qiladi. Rosa zo'r. Mana mashinada cho'milib, keyin kofe ichasiz-ku, kofe ichganingizda ichki yog'laringizni eritadi-da, lekin tashqi yog'laringiz erishiga siz yordamchi sifatida mana mana shu gelimizni ishlatsangiz bo'ladi. 388 kodli geldilar похудение ozish uchun gelimizni tanizirushi geldi cho'milib. Agar tanizirushi gelingiz bo'lmasa, oddiy geldilar dushida cho'miling, lekin iloji boricha tanizirushi geldi cho'milib, buni mana mana shu ozish uchun geldi qorinlaringizga, bu sonlaringizga qatingizni semiz anaqa yog'lar ko'pa biqin tomonlaringizga ham o'sha yog'i ko'p joylarga, ili mana bir xilda ayollarda mana mana bunaqa joyida yog'lar bo'ladi. Ana o'shalarga surib qo'ysangiz, mana ertalab dush qilganingizda surib qo'yasiz, bo'ldi, qurigandan keyin kiyimingizni kiyasiz, kechqurun yana dush qabul qilasiz. Shunaqa tashqi daridagi yog'laringizni ham zo'r anaqa eritib, badaningizni silliq qilib, juda ham zo'r mahsulotlarimizni ozishga deganda faqat ichkaridan kofe, bat ichish kerak emas. Ozishga deganda ham ichkaridan, ham tashqaridan yordam bersak, bizda ozish jarayoni tezroq ketadi, yaxshiroq bo'ladi. Kofesi haqida ham gapirib bering deb yozishibdi. Kofesi haqida alohida bugun dars o'tamiz. Bugun kofe haqida soat 2 da bizda hozir mana savol berishibdi qizlar Instagramda. Kofesi haqida bugun soat 2 da bizani kompaniyamizda nevropatolog, vrach, bronza liderimiz Oxunov Bekzod ishlaydi. O'sha professional врачебный tilda sizlarga kofe haqida birgalikda biz bugun offline va onlayn dars o'tamiz soat 2 da. Toshkentda turadiganlar bemalol ofisga kelsa bo'ladi, ham offline ham onlayn bugun dars o'tib beramiz. Kofe haqida alohida sizlar uchun soat 2 da kutinglar, xo'p? Endi keyingi mahsulotlarimiz, jitqi mo'ylalarimiz juda ham yaxshi ko'raman. Mana jitqi mo'ylalarimizni любой oshxonaga ham, hammomga ham, hamma joyga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Keyin ko'pchilik ayollar bizdan intim gel so'radi. Intim gel so'rashadi. Xohlagan jitqi mo'ylangizni mana bunaqa kichkina idishcha olinglar deymanda, o'zining idishi bor, hammasini o'zining idishi bor. Shunaqa idishga solib, o'sha hammomga
qo'ysinglar, любой жидкой мыламыз. Nimani til mijozlar bilan ishlashni ham o'rgating. O'rgatyapman mijozlar bilan ishlashni. Вот mana qaranglar, mana mashinda любой жидкой мыланы интимгель o'rinda ishlatsanglar ham bo'ladi. Prezentatsiya sumkalarini ko'rsatib bering. Farqi qanday? Xo'p, ko'rsatib beraman. Tushundinglar, qizlar жидкой мыланы, любой жидкой мыланы ochxonaga, hammomga qo'ysanglar bo'ladi va intimgel sifatida ishlatsanglar bo'ladi. Keyin qo'l kremlarimizda bor, qo'l uchun dezinfeksiyalarimizda bor. Rosa zo'r. Qo'lni meni misol uchun bir xil dezinfeksiya qiladiganlarda spirt bo'ladi, qo'lingizni quritib yuboradi. Bu quritmaydi, qo'lingizdagi mikroblarni o'ldirib, juda ham yaxshi yordam beradi. Вот klient bilan ishlaganda, klient bilan ishlashni o'rgatinglar debsiz. Sizda obязательно katalog bo'lsin, или bo'lmasa mana bunaqa atirlarni probniki bo'lsin, или bo'lmasa o'sha mosh sredstvalarni sumkachasi bo'lsin. Deysiz, siz mana mana shu ish qurollari bilan ofisingizga chaqirasizmi, domashniy kružokka borasizmi, de или bo'lmasam onlayn dars o'tasizmi? Shularni hammasini ko'rsating. Mana mana shularni hammasini ko'rsatib, har bitta katalog bo'yicha bitta-bitta obzor berib tursangiz, bitta-bitta malaka qisqacha obzor beryapman. Lekin siz bemalol anaqa chuqur obzor bersangiz, har bitta вот izyuminkasini gapirsangiz, mahsulotlarni ana o'shanda u klient bu mahsulotlarni o'zi sotishga sotib olishga tayyor bo'ladi. Sochi mana mana Deski seriyasini men juda ham yaxshi ko'raman. Deski seriyasini shampunlari juda ham zo'r, bir xil bolachalarda, chaqaloqlarda shunaqa bo'ladi, sochi siri bo'ladi. Sochi siri tug'iladi. Ana o'shalarga Deski shampunni yuvsa, sochi qalinlashadi. Yana bunda kimyo yo'q. Kimyo yo'q. Keyin mana mana geldilar dushalarimiz. Bolalarni ayniqsa yozlarda har xil toshmalar toshadi. Misol uchun вот suvlar toshadi, geldilar dushamiz, ruxsuzur yordam beradi. Eng zo'r yaxshi ko'rgan narsa, mana Deski yo'q. Massajga ruxsuzur. Bolalarni massaj qilsa, kattalarni ham massaj qilsa bo'ladi. Keyin kuyganga, kuyganlarga yara chaqalarga ham ruxsuzur, chunki buni sostavida g'oz yog'i bor. И eng sevimli mana navralarimiz sevimli salfetkasi, влажный салфетка, памперстан деген shunday ishlatiladi, yog'li. Yog'li ishlatib ko'rsanglar, bolalarni ko'tini qizartirib yubormaydi, ya'ni razrejeniyasini oldini oladi. Shunaqa zo'r, hidi ham shunaqa priyatni zo'r salfetkalar. Keyin mana mana bitta og'iz uchun spreylarimiz va og'iz uchun chayadigan anaqalarimiz bor. Apalaskovitellarimiz bor. Men bu og'iz uchun propolisli spreylarni faqat tomog'iz og'riganda emas, mana men doim oldimda yuradi. Qatga borsam, mana oldimda mana oldimda shunaqa propolis bilan anaqamiz yuradi. Aliva ekstrakti. Chunki hozirgi kunda bir pasta grip mana nimadir yuqtirib olishingiz mumkin. Ko'chada yurganingizda mana chet elga borsam ham, qatga borsam yonimda obязательно aliva bilan propolis yuradi. Propolis tomog'ingiz og'risa, og'rimasa men doim вот sepib yuraman. Chunki og'iz bo'shlig'idagi mikroblarni o'ldiradi, immunitetni oshiradi. Buni faqat tomog'ingiz og'riganda emas, boshqa paytda ham og'izga sepib yursangiz bo'ladi, immunitetni oshirib, o'sha og'iz bo'shlig'idagi mikrobni o'ldiradi. E, mana men bir sal shamollashmi, nimadir boshingiz og'ridimi, qanaqadir burningiz bitdimi, nimadir sezganingiz, sразу 10 tomchi или bo'lmasam asabiylashdingizmi, nervni chiqildingizmi, sразу 10 tomchi solib ichib yuborsangiz ham shunday shamollashlarni oladi, virusni o'ldirib, immunitetingizni oshirib beradi. Kechigida men aytib berdim, bitta taniqli inson kelib, mamitni stoyankada anaqa to'polon qilib, urush to'polon qilib, keyin chiqib, menga chiqib, kechirim so'rab, uzr so'rab ketganida men aytdim, voy asabiylashib qoldim-da, asabiy bo'lib qoldim-da, mamnaqa to'xtang, asabiylashib o'tgan bo'lsiz, bu yoqqa keling dedim-da. Bitta stakanga suv olib keltirib, shundan shunda bitta pipetka 10 tomchi tomizimni ichirib yubordim. Rosa yurakka ham yaxshi, tinchlantiradi, rosa zo'r olivka.
alifga keladi qiz anaqa sarvar deganmiz alifga keladi debdi xudo xohlasa ko'ramiz keyingi haftaga keladi shuning uchun bu mahsulotlar ham kerak emas demanglar kerak ayniqsa mana buni o'tgan safar novichoklarga hozir ham bor novichoklarga podarkada bor обязательно olinglar juda barakali yuvganingizdan keyin kolpachokiga ozgina suv solib bundan ozgina solib chayasiz полный og'zingizni chayasiz chayganingizda зубной четка yetib bormagan joyidagi mikroblarni o'ldirib tishlaringizni tozalab berib og'iz bo'shlig'ingizdagi anaqalarni ham tozalab beradi tillaringizdagi nalyotlarni milklarni siz tozala olmaysizku зубной pasta bilan baribir tillarimizda nalyot bo'ladi ana o'shalarni zo'r tozalab beradi man boshida birinchi ishlatganimda noto'g'ri ishlatganman qanaqa ishlatganman olganmanda bitta kolpachokka quruq o'zini solib tomog'imni chayganman karaxt qilib qo'ygan karaxt qilib qotirib qo'ygan bunga suv bu konsentrированныйku hamma mahsulotimiz konsentrированный bunga o'sha iliq suvga ozgina solar ekanda keyin chayar ekansiz rosa приятный chaqalog'im bor spirulina kapsulasi necha mahal ichsa bo'ladi chaqalog'ingiz bo'lsa ham ichsangiz bo'ladi bittadan ikki mahalmi uch mahalmi ichsangiz bo'laveradi massajniy krem juda zo'r shamollashga ham ko'zim ham tomog'im ham og'rib surtdim bir kunda natija oldim zo'r молодец massajni kremimizga ham hozir yetib kelamiz keyin mana зубной pastalarimiz зубной pastalarimiz ham judayam zo'r man o'zim yaxshi ko'raman doim podarkaga kelganda albatta зубной pasta olib olaman детскийsini ham anaqasini ham propolis bilan aloeli sostavida bor fturi yo'q sostavida og'iz bo'shlig'idagi mikroblarni o'ldirib tishlaringizni himoya qilib beradigan zo'r зубной pastalarimiz bor sovg'aga kelganda olib olinglar и mana mana bu koloniyamiz ham judayam rosa zo'r koloniya mana bunaqa kichkina upakovkachasiga solib olib olsanglar yoninglarda olib yursanglar dezinfeksiya o'rnida ham ketadi keyin turkiyada buni rosa yaxshi ko'rishadi kimnidir hushi ketib qolsa давлениясi oshib ketsa ham сразу qon tomirlariga mana shu koloniyani sepishadi judayam zo'r buni odekolon o'rnida ishlatsa ham bo'ladi yigitlarimiz soqolini olgandan keyin sepsa ham bo'ladi o'sha dezinfeksiya o'rnida ishlatsa ham bo'ladi keyin вот yuz parvarishi kremlarimiz bugungacha mana marsgacha sizlarga tushuntiray ertaga уже yuz parvarishigacha tushuntiraman shuning uchun har bitta hamkorlaringlarga erinmasdan katalogdagi hamma mahsulotni obzor qilib bersanglar u insonlar o'sha bitta ikkita narsadan chegaralanmay hammasini obzor qilib chiroyli qilib tushuntirib bersanglar u inson ko'proq narsa olishga harakat qiladi chunki Arsax kompaniyasini mahsulotlari hamma mahsulotlari bizga har doim kundalik hayotda kerakli bo'lgan mahsulotlar kerakli bo'lgan mahsulotlar aytyapman bu kompaniyada siz a'zo bo'lib man вот odamlar bilan ishlashni o'rgating deyapsizlar odamlar bilan ishlatganda o'sha boya aytib o'tganimdek birinchi bo'lib shu kompaniyaga kelganingizda o'zingizga ishonch kompaniyaga ishonch mahsulotga ishonch nastamikka ishonch va to'g'ri niyat nima uchun keldingiz misol uchun biznesni tanlagan bo'lsangiz siz boshidan niyatni to'g'ri qo'ying man shu biznesni tanladim man oxirigacha olib boraman shu biznesni man oxirigacha olib boraman deb oxirigacha olib borishga harakat qiling harakat qiling va o'z ustingizni ishlangda o'rganing keyin любой odamga siz давай buyerda biznes uchun chaqiravermang hammani bu o'zi сетевой marketingi qonuni shunaqa o'zizga olasiz o'zi uchun oluvchilarni taklif qilasiz o'zi uchun oluvchilarni taklif qilasiz ana o'shanda har bitta inson misol uchun aytishadi qayta xarid qayta xarid nima qarang misol uchun agarda har bitta inson siz bilan man tushungan narsani shu narsani tushunsa Arsax kompaniyasini imkoniyatlarini siz bilan manga o'xshab ko'rolsa har bitta xonadonda Arsax kompaniyasini mahsuloti bo'ladi chunki bizani uyimizdagi o'sha shampunimiz ham o'sha poroshogimiz ham idishda yuvadigan gelimiz ham ichayotgan biodobavkalarimiz ham hammasi bizga tekinga keladi tekinga nima uchun tekinga bizni shu kompaniyada shu mahsulotlarni olyapmiz
ishlatyapmiz, bizni ishlatib natijani zo'r olganimizdan keyin shu natijani yaqinlarimizga yetib beryapmiz, komandamizga yetyapmiz. Davay, man ko'rgan foydani, man ko'rgan natijani sizlar ham ko'ringlar deb aytyapmiz. Ular ham olishyapti. Sizni tavsiyangiz orqali ular olyapti, sizga kompaniyadan oylik chiqyapti и sizga katta skidka bo'lyapti. Siz kompaniyadan olgan oyligingizga bu mahsulotni olasiz, sovg'alar bilan olasiz, skidka olasiz. Конечно, tekin kelyapti bu narsa. Agar siz shu kompaniyani mahsulotini ishlatib ko'rmaganingizda, shu kompaniyani mahsulotini ishlatib ko'rmaganingizda buni natijasini bilmasdingiz, buni qanchalik foydaligini bilmasdingiz и siz uni insonlarga yetib berolmasdingiz shuni foyda tomonlarini, natija tomoninida. И ular siz orqali bu kompaniyada mahsulot sotib olmasdi. И sizga oylik chiqmasdi. Lekin siz shu ishni qilyapsiz, sizni komandangiz kengayyapti, sizni klientskiy bazangiz ko'payyapti. O'shaning uchun sizga bu mahsulotlar maytini tekinga kelyapti. Lekin siz agar shu kompaniyani imkoniyatini bilmaganingizda, agar siz shuni kompaniyaga a'zo bo'lib mahsulotni olmaganingizda, siz shu narsalarni ko'chadan olardingiz. Ko'chadan ximiyaligini olardingiz, to'g'rimi? Ximiyaligini, inson hayoti uchun zararli mahsulotlarini o'zingizni pulingizga sotib olardingiz. Men aytaman, sizlar tekinga olasiz, tekinga. Chunki sizlarni oyligingizga, skidkangizga, sovg'angizga почти tekin keladi bu mahsulot. И sizlar eng, men aytaman, doim aytaman, Ersax kompaniyasining hamkorlari eng baxtli insonlar, chunki eng yaxshi narsaga loyiq bo'lgan insonsizlar sizlar. Chunki Ersax kompaniyasining mahsuloti eng sifati zo'r, eng shunaqa zo'r mahsulot. Demak, men o'zim yaxshi ko'rganim uchun men shunaqa sevgi bilan sizlarga aytib bera olaman. Chunki har bitta mahsulotini yaxshi ko'rganim uchun men sizlarga shunaqa zo'r mahsulot deb ayta olaman-da. Shuning uchun sizlar, misol uchun men o'zimdan xursandman, chunki men shu narsaga loyiq ekanman. Alloh meni shu narsaga loyiq ko'ribdi. Alloh menga shunaqa kompaniyani beribdi, и shunaqa mahsulotlarni menga ravo ko'ribdi. Eng zo'rini. Chunki shunaqa narsa ham borki, qachon hayotingizga siz hayotingizga yaxshi narsalar kirib keladi, qachon siz o'zingizni yaxshi qilib. Kosmetikalari ham bor, kosmetikalari haqida ertaga dars o'tamiz qizlar. Qachonki sizni hayotingizga eng zo'r mashina, eng zo'r uy, eng zo'r kiyimlar, eng zo'r ovqatlar, eng zo'r hamma narsani eng zo'ri kirib keladi, qachonki siz o'zingizni yaxshi ko'rib, Allohga men eng suyukli bandasiman deb o'zingizni shunaqa tan olganingizda, Allohga shukronangiz shunaqa ko'payganida, Alloh meni yaxshi ko'radi, shuning uchun hamma yaxshi narsalarni menga beradi deb shu narsani qachonki tan olganingizda, shunda sizni hayotingizga shunaqa yaxshi narsalar kirib kelar ekan. O'shaning uchun men o'zimni shunaqa Allohga suygan bandasiman bilaman. Men Allohni yaxshi ko'raman, Alloh meni yaxshi ko'radi deyman. Bir xilda aytishadi, Allohdan qo'rqaman, yo'q, deyishadi. Men aytdim, nimaga qo'rqasan deyman. Allohga qo'rqish kerak emas Allohdan. Allohni sevish kerak. Allohni sevgan insonni Alloh ham sevadi. Allohdan qo'rqish kerak emas. Ana Allohni sevganingizda Allohga shukronaligingiz ko'payadi. Qancha shukronaligingiz ko'payganda Alloh sizga yana shukrona keltiradigan narsalarni, vaziyatlarni beraveradi. Chunki Alloh yaxshi ko'rarkan bandalari Allohga shukrona keltirishini-da. Men hayotimda yana bitta narsani bilganman. Men ham hayotimda o'sha og'ir vaziyatlar bo'lgan, og'ir kunlar bo'lgan, sinovli kunlar bo'lgan. Lekin bilasizlarmi, men hozir mana mana shu 45 yoshimda shu narsani tushunganmanki, nima uchun shunaqa og'ir kunlar kirib keldi mani hayotimga, nima uchun sinovli kunlar kirib keldi? Chunki bizi bir xilda hayotimiz zo'r bo'lib ketganda, hamma narsamiz bo'lib, hamma narsamiz bo'lganida bizi bir xilda Allohga esimizdan chiqarib qo'yganmiz. Ya'ni Allohga ibodat qilishni esimizdan chiqarib qo'yamiz. Allohni unutib qo'yarkanmizda, Alloh ana o'shanda yaxshi ko'rar ekan. Mashi banda meni eslashini, shu bandam meni tilga olmayapti, meni eslamayapti deb
sizga sinovli kunlarni, og'ir kunlarni berib qo'yar ekan, bir xilda shunaqa bo'ldi, sinovli kunlarda ey xudo deymiz, ey xudo mana shu kundan asra, mana shu kundan deb bizni xudoga nola qilishi, xudoga anaqa qilishi, iltijo qilishi ko'p etiramizda, o'shaning uchun bizga shunaqa sinovli kunlar. Agar boshingizga shunaqa sinovli kunlar, og'ir kunlar tushishini xohlamasangiz, har doim Allohni eslab, har doim Allohga shukronalik qilib tursangiz, shunda men shu narsani men tushundim. Bu meni anglashim, bu meni tushuncham. Bu meni dunyoqarashim, sizlarniki balki boshqachadir, lekin men shu narsani tushunib yetganmanki, hamma narsada, hamma vaziyatda boricha qabul qilishni o'rganganman. Har bitta insonni boricha qabul qilishni o'rganganman. Hech qaysi insonni yomon tarafini ko'lamaslikka, u insonni yomon tarafini qidirmaslikka harakat qilaman. Misol uchun menga yoqmaydigan qanaqadir qiliq qilyapti, nimadir qilyaptimi, men o'sha insonga shart aytaman. Mening xarakteringiz menga yoqmaydi, yo mening qilig'im menga yoqmayapti. Sababi mana bunaqa deb o'sha joyi o'zida mana shu inson bilan gaplashib shu narsani hal qilib, o'sha orqasidan gapirmaslikka harakat qilaman. Ya'ni muhokama qilmaslikka hal qilaman. Ya'ni misol uchun turmush o'rtog'imni ham boricha qabul qilganman. Misol uchun hamma narsani hayotda, har bitta insonni, har bitta vaziyatni boricha qabul qilishni o'rgansangiz, mana siz o'shanda baxtli bo'lasiz. Ana o'shanda baxtli bo'lasiz. Misol uchun bir xilda shunaqa vaziyatlik bo'lib qoladi. Qanaqadir shunaqa vaziyatlar bo'lib qoladi, sizga yoqmaydigan vaziyatlarda tushanda aytamizda, urushishga harakat qiladi shu vaziyatni, shu vaziyatni keltirib chiqqan sababchini topib, o'sha sababchi bilan urushishga harakat qilishadida, yo'q deyish kerak, o'shanda to'xta deyish kerak. Shu vaziyat meni hozir hayotimga nimaga kirib keldi, bu vaziyat orqali Alloh menga nimanidir aytmoqchi, to'xta deb o'sha vaziyatni yaxshi tomonini ko'rishga harakat qilish kerak. Siz bilaman, boya aytganimdek, siz Allohning eng sevgili bandasisiz. Alloh sizni shunchalik asraydiki, bir xilda aytadi. Mana bunaqa deydi, siz anaqa eshitmaysiz. Ey, mana bu noto'g'ri qilyapsan, mana bunaqa qil deydi, siz eshitmaysiz, o'zingizni quvrasiz-da. Keyin biz ham bolalarimiz ha deb aytganimizni qilmasa urushamiz-ku. Ey, sen tushunmayapsan mamani. Endi kimlardir uradi, kimlardir qattiq gapiradi. Ey deb, misol uchun men ham qattiq gapirmayman, agar tushunmasa bolamda mana. De, ana o'shanda Alloh ham aytadi, bitta aytadi, ikkita aytadi, uchta aytadi, tushunmaganingizdan keyin sizni nimadandir asrash uchun shuni bitta vaziyat beradi, siz anglab yetishingiz uchun-da. Ana o'shaning uchun o'sha har bitta noto'g'ri vaziyatda siz o'zingiz uchun kerakli bo'lgan darsni ko'rishingiz kerak, chunki bu dunyo imtihonli dunyo, biz imtihonga kelganmiz. Har bitta imtihondan bizni 5 ga topshirib o'tib ketsak, o'sha vaziyat bizga yana qaytib kelmaydi. Ya'ni, misol uchun siz shu imtihondan 2 oldingizmi, keyin yana shu imtihonga qaytadan kirishingiz kerak bo'ladi. Siz 2 olishga harakat qilmang, 5 bilan topshirib chiqib ketishga harakat qiling. Ana o'sha vaziyat hayotingizga qaytib kirib kelmaydi o'shani. Tushuntira oldimi? Misol uchun mana sizga yoqmaydigan vaziyat bo'lyapti. Siz o'sha vaziyatni birovni aybdor qilmang-da, o'sha vaziyatni siz uchun yaxshi tomonini toping. Yaxshi tomonini ko'ring-da. Siz shu narsani tushunib yeting-da. Ha bo'ldi, men mana shuni tushundim. Mana shuni, meni xatoim mana shu. Bu inson menga shuni ko'rsatib beryapti. Alloh menga shu inson orqali meni xatoimni ko'rsatib beryapti. Endi o'sha imtihonni 5 ga topshirib keting, bo'ldi, bu vaziyat boshqa hayotingizda qaytarilmaydi. Agar siz shu vaziyatni noto'g'ri tushunib, yo men betta to'g'riman, men betta haqman, u nohaqlik qilyapti deb o'zingizni aybingizni topmasangiz, ya'ni o'zingizni anaqangizni siz imtihonni topshira olmagan bo'lasiz, shu vaziyat boshqa inson orqali yana sizga qaytib keladi. Shuning uchun hayotda uspeshni bo'lish uchun, biznesingizda uspeshni bo'lish uchun birinchi o'rinda, yana qaytib o'taman boyagi temamga, o'sha o'zingizga ishonch bo'lish kerak. Boshlagan ishingizni oxirigacha yetkazishga ishonchingiz bo'lish kerak. Chunki biz bitta ish boshlaganimizda mehnat qilamiz, vaqtimizni ketkazamiz, energiyamizni ketkazamiz,
ozgina bo'lsa ham bilim olamizda, endi o'rganganimizda, shu narsalarni shuncha mehnat sarf qilib qo'yganimizda, kimdir sizga aytadi, chet ellik xo'roz qanti yotib olib yalaydi degan gap bo'lardi oldin. O'sha boshqa xo'roz qanti ko'rsatib qo'yadida, o'sha shirinroq ko'radida, bitta shuncha qilgan mehnatingiz qolib unga ketib qolasiz, unda yana noldan boshlashingiz kerak, to'g'ri keladi. Shuning uchun siz boshida niyatni to'g'ri qiling. Sardor ekan o'quvchilar mana zo ketdi. Siz boshida niyatni to'g'ri qiling. Siz o'sha maqsadni to'g'ri qo'ying, maqsadingizni qo'yib olingda. O'sha maqsadingizni qo'yib, shunga harakat qilib, ishni boshlang. Niyatni qilish ham masalan, misol uchun o'rgataman qanaqa niyat qilishni. Misol uchun, men shu kompaniyaga kirganimda qanaqa niyat qilganman. Shu kompaniyada ekologistik toza mahsulotlar bor ekan. Men uchun ekologistik toza mahsulot kerak, menga va oilamga shunaqa kerak, sovg'alari bilan, skidkalari bilan kerak deb, yana bu yerda katta daromad bor ekan. Mani o'sha, chunki men o'sha tarmoqli biznesni tanlab bo'lgandim, lekin tarmoqli biznesni tanlab yaxshi kompaniya qidirayotgandim. Shunaqa yaxshi kompaniya qidirayotgandim, shu kompaniyani menga tavsiya qilishgan, shu kompaniyani tanlaganman. Shu kompaniyada marketingni o'rganib, eng katta zvaniya qanaqa, starshiy regionalniy direktor. Men shu kompaniyada ishlab, tez lider bo'lib, bronza bo'lib, direktor bo'lib, regionalniy starshiy regionalniy direktor bo'laman. Va o'zimni va menga ergashgan insonlarni sog'lom, ma'naviy va moddiy farovon bo'lishiga o'z hissamni qo'shaman. O'zim o'qib o'rganaman va ularga o'qib o'rgataman va o'zim boy va ma'naviy boy va moddiy farovonlikka chiqaman va komandamni shunaqa moddiy va ma'naviy farovonlikka chiqaraman deb niyatni shunaqa qo'yganman boshida. Men oxirigacha olib boraman shu kompaniyani deb niyatni to'g'ri qo'yganman va ishni boshlaganman. To'g'ri, bu yangi hamkorlarimiz aytishadi, erim yo'q dedi, balon yo'q dedi, piston yo'q dedi, qaynanam yo'q dedi. Menga hech kim ishonmayapti dedim. Menga ham shunaqa bo'lgan. Menga ham boshida hech kim ishonmagan. Lekin mana maqsadim aniq bo'lgan. Men baribir shu ishni qilaman. Shu ishni oxirigacha olib boraman deb qattiq o'zimga ishonch bilan men harakat qilganman. Mendagi ishonch tepaga yetib borgan. Tepada kanselyariya bor deb aytaman, sizlarga doim buxgalteriya bor deb aytaman. Mendagi ishonch, mendagi energiya tepaga yetib borgan va tepada bu insonni vot ana qarori qattiq bo'ldi, buni yo'llarini ochib qo'yinglar deb Alloh yo'llarini ochib qo'ygan va men tez va oson bir oy ichida, hali men boshlaganimda hech kim yo'q edi. Hech kim yo'q edi. Bir oyda noldan boshlab, mana hozir aytaman sizlarga, hamma narsa bor, men kerak bo'lsa uyma-uy yurganman. Tanishlarimni vot ofisni arendaga olib, ofisda o'tirib ishlab, u paytda o'zim yonimda arendaga olib o'tirib ishlab bu maqsadga erishganingiz, endi qanday katta maqsad qo'ygansiz? Maqsadlarim katta, ular haqida alohida dars qilib beraman, xolasizlar. Qaranglar, ofisda dars o'tardimda, hammani olib kelib, erinmasdan prezentatsiya o'tardim. Bitta odam kelsa ham boshdan oxirigacha prezentatsiya o'tib berardim, marketing ham o'tib berardim, master klass ham o'tib berardim, mahsulot haqida ham bittadan gapirib berardim. Undan keyin kechqurun uyiga ketayotganimda yo'l-yo'lakay tanishlarim, uydamisan? Hozir ketyapman. Baloncha uydamisan? Hozir ketyapman. Tayyor mahsulotlar bilan borib, shunaqa O'zbekistonga shunaqa kompaniyani olib kirvamiz. Shunaqa. Mamani olsang, mamni podarka deb, сразу lider registratsiyadan o'tkazib, bir oyga yetmasdan liderlikni ochganman. Agar siz ham shunaqa ishlasangiz, siz ham siz komandangizga ham shunaqa ishlatishni o'rgatsangiz, delegirovani degan narsa bor. Tarmoqli marketingda, любой бизнесда любой бизнесни делегированияни yo'lga qo'yib olsangiz, siz qiynalmaysiz. Bir xil liderlar delegirovat qilishga qo'rqadi, ya'ni komandasiga dars o'tishga qo'rqadi. Hammasini o'zim qilaman, u xato qilib qo'yadi. Hammasini o'zim qilaman deydi. Bu noto'g'ri. Siz qilgan ishni komandangizga o'rgatib, komandangiz ham xuddi siz qilgan ishni qilib, o'zini komandasiga o'rgatsa, ana o'shanda sizga oson bo'ladi. Bu tarmoqli marketingda delegirovaniya degani siz qilgan ishni o'rgatib, ular ham siz qilgan ishni qilishi kerakda. Ana o'shanda
Ana o'shanda sizni ishingiz zo'r o'xshaydi. Zo'r o'xshaydi. Вот, qaranglar. Men bitta savol berishyapti, chalg'ib qolganman. Вот, mana shunaqa qilib men boshlaganman. Keyin lider bo'lganimdan keyin tez bronzalikka harakat qilganman. Birinchi qo'limdagilarni liderlikka chiqishga yordam berib, tez-tez davay lider bo'ldim. Tez-tez bronza bo'lganman. И bronzadan keyin shunchalik bronza bo'ldim. Сразу, bilasizlarmi, 2000 balim bor edi. 30-chislada men aytdim, voy dedim, 2000 ball bir kunda qila olmasa ekanman, voy 2500 ball qila olmasa ekanman deganman. Shunda anaqa qilganman, endi kechqurun o'zingizga отчёт qilasiz. Menda shunaqa narsa bor, отчёт qilaman. Bugun men buni podpiska qilaman, bugun men menga zakaz urdiraman, bugun men buni hamkori bilan ishlayman, bugun mana planli, har kuni planli, haftam planli, oyim planlidir. O'sha planim, rejamni qilayotganimda mundoq qaradim kabinetimgada, bronzaman 2000 ball. 500 ball yetmayotgan ekan, qila olmas ekanman. Allohga onson deganman. Allohga onson, ey Alloh, shuni 2500 qilishimga o'zing yordam bergin dedim-da, omin qildim-da chiqib ketdim. Bilasizlarmi, bir kunda 600 ball yig'dim. 600, 2600 qancha bilan birinchi ballimni yopdim. U yog'iga keyin 3000, 4000, 5000 shunaqa bo'lib ochib ketdi. Shuning uchun men buni nimaga aytmoqchiman? Men buni nimaga aytmoqchiman? Qaranglar, menga yozishyaptida, hozir menga SMS yozishyapti kichkalarimga, tarmoqli marketing mumkin emas deyapti. Tarmoqli marketingni ishlab ko'rmagan insonlar mumkin emas deydi. Agar bir marta ishlab ko'rgan inson bu biznes halolligini biladi. Chunki eng qiyin biznes bizani biznes. E bizi harom narsa sotmayamiz. E harom ish qilmaymiz. Bizi kompaniyaning mahsulotini sotib berishda yordamchi menejerimiz. Bizi o'sha kompaniyani mahsulotini sotishiga yordam bergan uchun kompaniya o'z ulushidan bizga oylik to'lavatdi. Shuning uchun u dars alohida dars. Hozir menga qayta-qayta bittasi savol yozibapti. Men bu darsni alohida sizlarga yana o'tib beraman. Tarmoqli marketingni men nima uchun halol deb bilganim. Halol deb bilganim. Hozir bir xil anaqa domlalar ham lekin borib surishtirsa halol deb aytishyapti. Chunki qanchadan qancha insonlarni bizi o'sha men qora qozon ishi yomon ko'raman, qozoni qaynashiga yordam beryapmiz. Qanchadan qancha insonlarni ishli bo'lishiga, sog'lom bo'lishiga, rivojlanishiga vot bir kuni nechta inson minnatdorchilik bildiradi, ya'ni biz insonlarga xizmat qilamiz. Insonlarga shunaqa chiroyli xizmatdamiz, insonlar bizani xizmatimizdan rozi. Minnatdor. Hali hech qaysi inson bizga mana mahsulotingiz yomon ekan, mana mahsulotingiz mana qanaqa ekan, men ishlab pul ololmadim, oylik ololmadim degan inson yo'q. Hamma rozi, rizo. O'shaning uchun bizani sistemamiz halol deb men tan olganman. Agar ikkilansangiz ishlamang. Agar kimdir ikkilansa, ikkilanishdan oldin yaxshilab sistemani o'rganib chiqish kerak-da. Ana o'shandan keyin boshqalarni odam o'zining shaxsiy fikri bo'lishi kerak. Shaxsiy fikri o'zi logichni o'ylab ko'rish kerak. Men qilayotgan ishim qanaqa ish? Men to'g'ri ish qilyapmanmi? To'g'rimi debmi? O'shaning uchun bu tema alohida tema hozir bo'ldi. Bunga yana alohida sizlarga muhabbat lichkamga yozmay turing, juda ko'p yozyapsiz. Chalg'ib qolyapman. Так, nima deyotgandim? Lekin aynan men uchun halol ish deb hisobladim. Umuman harom joyi yo'q, qaytadan foydasi tegadigan yo'nalish ekan. Albatta foydasi deyapti. O'zbekiston aholisini, butun dunyo aholisini qanchadan qancha insonlarni sog'lom bo'lishiga. Misol uchun qanchadan qancha insonlar o'zini o'zi o'ldiraman deganida hayotga qaytishiga yordam beryapmiz kompaniyamiz orqali. Muhabbat ichiga yozmay turing deyapman, chalg'ib qolasiz. Так. Nima deyotdim, chalg'itib qo'ydilar buni mana hozir. Sizlar endi men bittigilar yozish olmaydi. Так, вот xayolim buzib qo'yishdi. Ersog'iga kirmasdan oldin nima ish qilgansiz? Ersog' kompaniyasiga kirmasdan oldin men o'zim soham bugaldir. Bankda ishlaganman.
Keyin turmushga chiqqandan keyin Sanpida ishlaganman. Sanpida buxgalteriya sohasida ishlaganman. Keyin dekretga chiqqanman. Dekret paytimda bilasizlar, men o'tira olmaydigan insonman. Men birovni qo'liga qarab o'tirishni yomon ko'radigan insonman. O'zimni pulim bo'lishi kerak, o'zimni biznesim bo'lishi kerak. Chunki o'zingnikini o'ynab yeysan deydi-ku. O'sha o'yna o'zimni pulim bo'lishini, o'zim biznesli deb bo'lishni xohlaganman va o'sha dekret paytimda o'tirganimda shu o'rtog'im men ko'p et berganman, yana savol berishyapti. Shunga o'sha tarmoqli marketingga meni taklif qilganida o'zim uchun olaman deb kirib kelganman. Keyin meni direktorlar shunaqa chaqirib tarmoqli biznes, tarmoqli marketing imkoniyatlarini tushuntirib berganida man shu biznesni, shu marketingni, shu marketingni, tarmoqli marketingni imkoniyatlarini ko'rib, men o'zimga shu biznesni tanlaganman. Shu biznes men uchun ekan deganmanda va shu biznesni chuqur o'rganib, oxirigacha shu biznesni 21-chi asr biznesi deb aytaman men bu biznesni. Вот tarmoqli marketingda ish boshlaganman. И keyin ko'p bizneslar O'zbekistonda ko'p tarmoqli marketinglar menga yoqmay turgan paytida shunaqa kompaniya qidirganmanki, mahsuloti zo'r bo'lsin, marketingi zo'r bo'lsin, har bitta inson kelganida o'z foydasi ko'rsin i insonlar bir xilda marketing uchun emas, mahsulot uchun qayta-qayta kelsin degan shunaqa oldingi kompaniyalarimda o'zim ofis ochib, o'zim banklarga yugurib, o'zim hammasini shunaqa kompaniya bo'lsa, hammasini san uchun qilib bersa, san faqat marketingni prezentatsiya o'tganingga kompaniya pul to'lasa deganmanda. И вот hayotimga shunaqa kompaniya kirib kelgan. Shunaqa kompaniya kirib kelgan. И shu kompaniya men buni xayollarim bilan chaqirib olganman. Shuning uchun doim aytaman, bugungi kuningiz kechagi o'y xayollaringiz. Har kuni o'y xayollaringizni chiroyli qiling. Har kuni xayolingizga qanaqadir yo'q, noto'g'ri, yomonsa keldimi, sразу xayolingizni o'zgartiring. Yo'q, deb meni hayotimda mana qanaqa narsa bo'ladi. Men vot keyingi 5 yillik umringizni, keyingi 5 yillik hayotingizni siz uje plan qilib, reja qilib, vizualni ko'z oldingizga keltirib qo'ying. Misol uchun men ham oldin epodromla endi boshlanganda opam ikkalamiz qo'shnimizni devorimizni bitdi, hamma ishlarni qilib qo'yardik, kelinimiz ikkalamiz hamma ishlarni qilib qo'yardikda keyin qaynonamizdan so'rardik, bizni bozorga borib kelsak, mani bozorga ketardik, opa singil ertalab ketib kechqurun kirib kelardik, chunki epodrom bo'ldi, o'zbek bozor, karis bozor, hammasini aylanib aylanib qaysi bozorda arzon bo'lsa o'sha yerdan olib, mana shunaqa qilib yurardik. Keyin men aytganman, meni hayotim shunaqa bo'ladi. Men shuna kiraman supermarketga, menga yoqdimi puliga qaramay olaman. Men o'zim yoqqan mashinada yuraman. Vot o'sha xohlagan vot kiraman, puliga menga yoqdimi shunda shu narsa 5 yillik keyingi 5 yillik umringizni, hayotingizni vizualni tasavvur qilib qo'ying. Hayolan, hayolan. Men 5 yildan keyin qanaqa hayot kechiraman? Misol uchun avtobusda yurasizmi yoki o'zingizning shaxsiy mashinangizda yurasizmi? A? Yoki brend kiyimlarni kiyasizmi? O'sha supermarketlardan bozor qilasizmi? Shu narsani oyiga shuncha pul topaman, shu pullarimni bir qismini mana bu narsaga, bir qismini bu narsaga, bir qismini bu narsaga ishlataman, investitsiya uchun mana bunaqa narsalar qilaman deb maqsadingizni yozib qo'ying. Bitta daftar olingda, men shu kompaniyada misol uchun maqsad qo'yishga anaqa maqsad qo'yishga men shu kompaniyada shuncha pul topaman, shu pulimni shunisiga shuncha 10%ini ota onamga, 10%ini o'zimga, o'zim yaxshi ko'rgan narsalarimga 10%ini xayriya hisobiga mana shunaqa qilib yozing. Yozingda investitsiya uchun ham misol uchun kvartira olib qo'yaman, investitsiya uchun mana shunaqa narsalar olaman deb maqsadingizni aniq yozing. Agar maqsadingiz sizni topgan pulingiz xayrli narsalarga yozilgan bo'lsa, Allohga yoqadigan xayrli ishlarga yozilgan bo'lsa, sizni maqsadingiz amalga oshishi uchun ham Alloh yordam beradi. Chunki siz bu topgan pulingizni xayrli narsalarga ishlatmoqchisiz. Siz yozib qo'ydingiz, men topgan pulimni xayrli narsa, lekin o'sha
o'sha pulni topganingizda o'sha bergan va'dangiz esingizda tursin, va'dangizni ustida turing. Ana o'shanda sizni pulingiz oyma oy, oyma oy ko'payib boraveradi. Chunki siz men aytaman, siz maqsadingiz xayrli bo'lganini Alloh bilsa, Alloh o'zi yordam berar ekan sizni. O'sha xayrli maqsadingiz amalga oshishi uchun sizga o'zi ko'makdosh bo'lar ekan. Shuning uchun doim yozishimiz kerak. Men o'zi yozmaydigan bo'lib ketganman, chunki mening psixologiyamda shunaqa narsa bor, men o'zi xayolimga keldi bo'ladi bu narsa. Xayolimga keldi bo'ladi, bir xilda yonimda yurganlarga ham mamnaqa qilgan, mamnaqa bo'ladi, mamnaqa desam, o'sha narsa bo'ladi-da, keyin voy sana bir kun mamnaqa do'dis, mamnaqa bo'ldi desa, o'shanchim aytdim, meni so'zim duo deb bir xilda kulib qo'yamiz-da. Kecha ham Tursiyaga ketishimizdan oldin bitta ayol yozdi-da, men yelichkamga marasa xohlayapman ishlashi, lekin men bitta ham odam yozdira olmadim, meni duo qiling dedilar-da, men aytdim, dedim, niyatlaringiz ijobat bo'lsin deb niyat qildim. Turkiyadan keldik, seminarimizga keldilar-da, shu ayol aytibdilar, men sizga yozuvdim, sizni duo qiling dedingiz. Bundan deyaptilar, hozir 21%ga chiqdim dedilar. Turkiyaga ketishimdan oldin umuman odam yozdira olmayotgan odam, kelganda 21%ga chiqdim deb xursand bo'lyaptilar-da, o'shaning uchun shunaqa bu qalbingiz toza bo'lsin. Birovga yomonlik tilamang. Sizga yomonlik tilaganga ham siz yaxshilik tiling. Qo'lingizdan keladi unga atvet qaytarishga. Qo'lingizdan keladi sizga yomonlik qilgan insonni 10 barobar joyga o'tkazib qo'yishga. Lekin yomonlik qilmang. Men shunaqa insonman. Menga yomonlik qilgan insonlarni meni qo'limdan keladi, men o'shani 10 barobar o'tkazib, kechirim butun xalq oldida kechirim so'ratib, anaqa qilishga, lekin men shu ishni qilmayman. Men qilmayman shu ishni. Mayli deyman, yoshlik qilgan yoki bo'lmasam xato qilgan, bir kun xatosini tushunib yetadi. Bir kun hayotiga shunaqa vaziyat, o'zini hayotiga shunaqa vaziyat kirib kelganda, o'shanda bilasizlarmi, meni 10 yillar oldin, 15 yillar oldin meni xafa qilgan insonlar menga hozir yozishadi, sanobar, o'sha paytda sizni xato xafa qilgan ekanman. Bittasi yozdi menga, men umradaman dedi. Umradaman. O'sha paytda tuhmat qilgandida menga, rasul tuhmat qilgandida, men indamagandim. De o'sha odam yozdi, men umra ziyoratida man, men sizdan kechirim so'rayman. O'sha paytda qilgan ishlarim uchun meni kechiring deb yig'lab kechirim so'ragan shu insonlar. Vot bir xil insonlarni qarzi ham, qarzlardan kechirib o'rganmay kecha ham bittasi yozibdi. Voy, men sana bir sizdan qarz bor edi, oldingizga o'taman deb. O'shaning uchun bir xil aytishadi-da, qarzi bo'lsa, borsa ham men unutib yuboraman, chunki rizqi beruvchi Alloh deyman. Rizqi beruvchi Alloh. Mayli, o'shaqa ketdimi, Alloh o'rnini boshqa yo'l bilan menga to'ldirib beradi deb ketadigan odatim bor meni. O'sha uchun ko'pchilik biladi bu odatimni. Kimgadir qarz bersam, men istalamayman. E, mendan qarz oluvding, tova ber, ber, ber deb anaqa qilmayman. Bersa beradi, bermasa pisa billo voz kechib ketaman, lekin bilamanki, rizq sizni rizqingiz birovda hech qachon qolib ketmaydi. Sizni kimdir aldatdan boshqa qildimi, sizga o'sha pulni Alloh o'rnini to'ldirib qo'yadi, lekin u insonni barakasini olib qo'yadi. Agar qanida hamma inson shu qonunni bilganida, hammani ichi besh bo'lib olmadi yurishib, ishi zo'r bo'lib ketadi. Tak, qizlar, psixologiyaga aylanib ketdi darsimiz. Psixologiyaga aylanib ketdi. Вот bugungi darsimiz hozir qancha edi? Qancha 1 soat qolibdi. Menimcha 1 soat yetadi darsimizga. 1 soat 2 da yana darsga. Yana darsda sizlar bilan ko'rishamiz. Rahmat qo'shilganingiz uchun gaplarimga hammasiga. Bugun keyin yana bitta narsa, bizni Turkiyada yurganimizda yonimdagilarni duo qilib, duo qilib yurganimda menga shunaqa yozishdi. Anaqa yozishdi. Sanobar, yoningizdagilarni duo qilasiz, bizani ham duo qiling deyishdi. O'shaning uchun hozir ham duo qiling deb ichkamga ham yozishyapti. Iloyim, har bitta hamkorim, har bitta Irsaq kompaniyasiga yozilgan hamkorim, o'sha oldingizga qo'ygan maqsadlaringizga erishinglar. Ezgu orzu, niyat maqsadlaringizga tez va oson erishinglarga Alloh o'zi yordam bersin. Alloh o'zi qo'llab-quvvatlasin. Albatta, qachonki Alloh qo'llab-quvvatlaydi, Alloh aytganini qilsanglar ham. O'shaning uchun har bittangizlar uchun duo qilaman. Har bittangizlarni yaxshi ko'raman. Har bittangizlar boringlarga shukr. Har bittangizlar o'sha
o'ylagan niyatlaringizga tez va oson Allohning yordami bilan erishinglar. Men bilaman, Arsah kompaniyasida qalbi toza, qalbi pok, niyati toza insonlar ishlaydi, chunki bu shunaqa kompaniya, mahsuloti halol, marketingi halol kompaniya. Bitta qalbi kir, niyati buzuq insonlar o'zidan o'zi chiqib ketib qoladi. O'zidan o'zi bu komandadan, bu sistemadan chiqib ketadi. Chunki bu Arsah kompaniyasi shunaqa kompaniya deb o'ylayman. Shuning uchun sizlar Allohning eng sevgan bandasisizlar. Alloh sizlarni yaxshi ko'rgani uchun sizlarga shunaqa biznesni berdi. Sizlar shuning uchun shu kompaniyada sizlar eng zo'r loyiqsizlar. Chunki eng zo'r mahsulot, eng zo'r biznes, eng zo'r marketing Arsah kompaniyasida. Shuning uchun sizlar eng zo'r Allohning sevgan bandasisizlar. Sizlarni barcha ezgu orzu niyatlaringizlar amalga oshadi. Amalga oshadi. Faqat niyatingiz, maqsadingiz ezgu bo'lsa va shunga yarasha harakat qilsangiz. Men maqsadni qo'yib qo'ydim, orzuni qilib qo'ydim, bo'ldi deb turish kerak emas, harakat qilish kerak. Harakat. Biz ham hammamiz harakat qilganmiz. Haligacha harakat qilaman. Haligacha tinib tinchimasdan nimalardir sizlar uchun o'ylab topib anaqa qilishga harakat qilaman. Mashqqa kelaman, ertalab 5 minut ortiqcha vaqtimni bekorchilikka sarflamaslikka harakat qilaman. Bir xilda mashqda ofisdagilarni ham eshigim ochiq bo'ladi, ofisga kelgan liderlar to'y-poy u bu bir nima gapirsa, keyin aytib qo'yaman, "Hey" dedim, "Sizlar qayerga keldinglar?" deyman, "Ishlagani keldinglarmi yo g'ibat qilgani keldinglarmi? Davay ish haqida gaplashinglar" deyman-da. Shuning uchun agarda biz birovni muhokama qilmasak, birovni yomon tomonini qidirishga harakat qilmasak, har bitta insonni yaxshi tomonini ko'rishga harakat qilsak, har bitta vaziyatni, har bitta insonni boricha qabul qilishga harakat qilsak va o'z ishimizni sevsak, o'z ishimizni rivojlanish uchun, muvaffaqiyatga erishish uchun mehnat qilsak, biz albatta mehnatlarimizning rohatini ko'ramiz. Va sizlar ham albatta mehnatingizning rohatini ko'rasizlar. Shuning uchun sizlarga ishonaman. Yana delegirovanie degan joyim, siz o'zingiz qilgan ishni komandangizga ham qilishga o'rgating. Siz kel bir xil aytadi, "Men keldim, 2 oy bo'ldi boshlamadim." Siz komanda to'plab oling. Shunaqa aql komanda to'plab oling. Komandangiz bilan niyatingiz, maqsadingiz bir xil bo'lsin-da, vot bitta oiladek bir-biringizga yordam berib, o'sha komandaga dars o'tib, o'sha yerda komandalarni rivojlantirishga harakat qilinglar. Ana o'shanda ishingiz zo'r bo'ladi. Chunki aytadimi, sochin bitta komanda nima degani? Bitta go'vurchopni bundoq qilsa sinib ketadi. To'g'rimi? Lekin 30 ta go'vurchopmi? A? 20 ta go'vurchopni sindiringchi, sindira olmaysiz. Agar komanda bo'lib ishlasangiz, hech kim sizni sindira olmaydi. Agar bitta o'zingiz ishlasangiz, bitta o'zingiz hamma uchun harakat qilsangiz, siz sinib qolishingiz mumkin. Charchab qolasiz, sinib qolasiz. Lekin komanda bilan komandaga o'rgatib qiling, hech kim sizni sindira olmaydi. Hammalarni yaxshi ko'raman. 1 soat bo'pti darsimiz. Zapisni qoldirib qo'yaman. Ko'rmaganlar qaytadan ko'radi. Bugun soat 2 da yana sizlar bilan ko'rishamiz. Hammalarni boringlarcha yaxshi ko'raman.